Assalomu alaykum. Так, olib qo'ygan moshinamiz motor maslahat bermayman. Просто освежить qilib bering dedi. Chang yeydi. Moylarni baribir ketkazib bo'lmaydi. Uni мойка ga olib borish kerak по-любому. Так, motor yuvildi. Bularda tekkan kasal bor. Бардачок ni язычок i sinib ketadi. Целиком almashtirib berdim. Olib kelib berishdi. Alaykum assalom. Pol полностью yuvildi. Тиффини чехол, Тиффини rang чехол qo'yildi. Сиденья lar полный yuvilib, обшивка lar полный yuvilib, tozalanib. Rulga ham Тиффини чехол taqish kerak edi. Anaqasini kichkina olib kelib qo'yishibdi. Kichkina размер i. Торпедка ga ham shunaqa чехол qo'yildi. Так, bagaj tozaladik. Xizmatlar bo'lsa aloqadamiz. Bu полик ham aytgancha Тиффини bo'ladi. Charchamanglar. Ammo keyingi moshinamiz bu judayam og'ir ahvolda. Judayam og'ir ahvolda. Bu ancha ishi bor. Charchamanglar.